Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchilik yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Xabaringiz bor, yaqinda O'zbekiston Respublikasi prezidentining qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi. Xo'sh, ushbu farmon bilan tizimga qanday yangiliklar kiritilyapti? Biz bugun shu kabi savollarimizga javob olish maqsadida studiyamizga Adliya vazirligi mas'ul xodimi Qidirali Sodiqovni taklif etganmiz. Qidirali aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Qidirali aka, sizga savolim quyidagicha. Ushbu farmonning qabul qilinishidan maqsad nima? Dastlab teletomoshabinlarga shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Bu farmonni qabul qilinishi qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlarni ijara huquqi takomillashtirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining qonuni qabul qilingan 871-son. Bu qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni ham bozor aktiviga aylantirish, auksion savdolari orqali ochiq va shaffof tarzda realizatsiya qilishning uzviy davomi sifatida qabul qilindi. Albatta, ushbu farmonda juda ko'plab muhim masalalar belgilandi. Jumladan, ochiq elektron tanlov o'rniga endi ochiq va shaffof usulda ochiq elektron auksion qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar realizatsiya qilinishi belgilandi. Bundan tashqari ijara huquqini boshqa shaxsga o'tkazish belgilandi. Ya'ni ijara huquqini ham bozor aktiviga aylantirish belgilandi. Bundan tashqari qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarning muammoli yerlarning taqdirini hal qilish bo'yicha xalq deputatlari tuman shahar kengashlariga vakolatlar berildi. 2024 yil 31 dekabrga qadar hal qilish bo'yicha aniq tizimli, ya'ni Oliy Majlis Senatining qaroriga asosan hal qilish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Bundan tashqari qishloq xo'jaligi klasterlariga to'g'ridan-to'g'ri yerlarni ijaraga berish amaliyotini bekor qilish bo'yicha qoidalar belgilandi. Tushunarli. 2024 yil 1 martdan boshlab qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berishni ochiq elektron tanlov o'rniga elektron onlayn auksion savdolarini joriy etishi belgilanyapti. Bu qanday amalga oshiriladi? Buni tartib tamoyili haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, bu bugungi kunda auksion savdolari o'tkazish tartibi qonunchiligimizda mavjud. Bu qo'llanib kelinmoqda. Endi qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarning ijarasi bo'yicha ochiq elektron tanlov edi, endi o'rniga auksion savdolari bo'ladi. Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan auksion ishlab chiqarish tartibini hukumat belgilasin. Hukumat belgilaginga qadar hujjatlarni tayyorlash, ya'ni auksion savdolariga chiqarish ochiq elektron tanlov o'tkazish tartibida amalga oshiriladi. Ochiq elektron auksion o'tkazish esa auksion o'tkazish tartibida amalga oshirilishi belgilandi. Albatta, buni tezkorlik bilan, ya'ni realizatsiya qilish farmonda aniq muddat belgilanganligi uchun, 1 mart yaqin qolganligi uchun ushbu qoida belgilandi va bunda keyinchalik albatta hukumat tomonidan alohida qaror qabul qilinishi va qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni auksion savdolari orqali realizatsiya qilish tartibi belgilanishi ko'zda tutilgan. Bu korrupsion holatlarni bartaraf etishga xizmat qiladimi? Albatta, bu farmon korrupsion holatlarni bartaraf etishga asosiy ko'zlangan maqsadlardan biri farmonni qabul qilinishidan. Chunki shu paytgacha qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni realizatsiya qilish, sotish bir shaxsdan ikkinchisiga o'tkazish mumkin emas edi. O'z-o'zidan auksion orqali realizatsiya qilingandan keyin unga huquqni, ya'ni bu bozor aktiviga aylandi-da yer degan. Bozor aktiviga aylangandan keyin uni realizatsiya qilish imkoniyatini berish kerak. Bunda albatta o'ziga xos kriteriyalar bilan belgilandi. Bu birdan olib, misol uchun alohida toifa shakllanib qolishi mumkin. Yerni sotib olib sotuvchi o'shani oldini olish uchun ham muayyan muddat, ya'ni 3-5 yil foydalangandan keyin sotishi mumkin. Albatta, dehqon yerga mehr beradi, yerga foydalanadi, o'sha yerga o'g'it beradi, yerni o'zinikida qaraydi, lekin ayrim holatlarda o'sha huquqini, yerini kimgadir o'tkazishi ham mumkin. Bu o'zini mulki, chunki u auksionda yutib olyapti, u sotib olyapti, o'sha huquqni yana sotishi mumkin. Ya'ni bunda hozirgi amaldagi tartibda uni o'tkazib zaxiraga qaytarish kerak, tuman shahar hokimligi zaxirasiga va zaxiradan davlat tomonidan ochiq elektron tanlovga chiqarishadi. Yo'q, bu o'zini yerimi, o'zi huquqini 30 yilga yo 49 yilga yo undan kam muddatga o'sha huquqini asosiy foydalanish maqsadini saqlab qolish sharti bilan sotishi mumkin. Dehqon o'sha o'zi foydalanayotgan qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarni, unumdor yerlar deylik, uni boshqa bir shaxslarga ham sotishi mumkinmi? Sotgandan keyin ham o'sha shaxsda egalik huquqi saqlanib qolinadimi? Ikkilamchi ijara bilan qayta ijarani farqi ham aynan shu yerda vujudga keladi. Ya'ni ikkilamchi ijarada huquq saqlab qolinadi-da,
Moya müddet bir yıl müddet ki başka şahs faydalanıp alış için icraya verilir. Lakin bunda asosiy hukuk mecburiyetler ne asosiy icraçıda kalır. Kayta icra, kayta icrada bu hukuk ve mecburiyetlerin to'lig'icha qolgan muddatiga o'tkazadi. Mesela 30 yılga icraya aldı, 5 yıl faydalandı, 25 yıl var. 25 yılını başka şahs koydu. Navbatdagi savolim quyidagicha, farmonga muvofiq 15626.8 gektar qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkasini elektron onlayn auksion savdolariga chiqarilishi, ya'ni bunda aholi punktlariga yaqin suv ta'minoti yaxshi, unumdorligi yuqori bo'lgan, maydoni qoida tariqasi 5 gektardan yuqori bo'lgan 1 gektargacha lotlarga bo'lgan holda amalga oshirilishi belgilanyapti. Farmonda e'tibor bergan bo'lsak, 2024 yil 1 martdan boshlab barcha yerlar qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar auksion savdolariga chiqarilishi. 15 fevralga qadar bu birinchi bosqich desa bo'ladi. Ya'ni unda o'sha auksion savdolariga chiqaruvchi tuman shahar hokimliklari, kadastr idoralari va boshqa manfaatdor idoralar kelishgan holatda chiqariladi bu auksionga. Ve onlardan fikir olunan, xulosalari olunadi. Bu 15628 gektar yerinin anıq belgilab berilishi, ushbu 24-1 martgacha qanaqa kamchiliklar, qanaqa bo'shliqlar borligi, auksion savdolarini o'tkazishda tayyorlanib olishi bilan imkoniyat deb baholasak ham bo'ladi. Bundan tashqari, ya'ni auksion savdolari qanaqa ishlash mexanizmini bir sinab ko'rish, ya'ni 15-fevralga qadar chiqar har bir hududda farmonga 1 ilova bilan aniq gektarlar belgilab berildi va ushbu gektarlarda kam bo'lmagan hududlar har bir viloyatda chiqariladi va xalqimiz ham bunda bemalol istagan odam bunda hech qanaqa cheklov yo'q. Agar yoshlar daftari, ayollar daftari va ijtimoiy himoya yagona registriga kiritilgan shaxslar bo'ladigan bo'lsa, ularga albatta 5 yil muddatga foizsiz bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati beriladi. Qolgan auksion g'oliblariga 3 yil muddatga bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyati ham beriladi. Ya'ni har bir oyda teng mulklarga bo'lgan holat. Tushunarli. Farmon bilan yer uchastkasiga ijara huquqini elektron onlayn auksion savdolariga chiqarish vakolatli organlar bilan kelishi, ya'ni xulosa olish talab etilmasligi belgilab berilyapti-da. Shular xususida batafsil ma'lumot bersangiz. Bu yerda aynan ishlamayotgan mexanizmni ishlatish desak ham bo'ladi. Ya'ni bugungi kunda siz yer uchastkangizda huquqingiz bor, 30 yilga olgansiz misol uchun. Sizga qishloq xo'jaligini ishlab chiqaruvchisiz va o'zingiz sohangiz yuritib olishingiz pul mablag'i kerak. Pul mablag'i kerakligi, siz kredit oldingiz yoki garovga qo'ydingiz o'sha huquqingizda. Garovga qo'yganingizdan keyin bank yoki kredit tashkilotiga borib murojaat qilgandan garov majburiyatini bajarilmagan taqdirda uni realizatsiya qilish imkoniyatini berish kerak. Mana shu mexanizm to'liqonli ishlab ketmaganligi uchun mana buni prezidentimiz farmoni bilan aniq masalalar belgilab berildi. Ya'ni garov majburiyati bajarilmagan taqdirda garov ta'minotini o'sha kredit tashkiloti olib, o'sha qolgan muddatga asosiy foydalanish maqsadini saqlab qolgan holda o'zining pulini chiqarib olish kerak-ku. Unga realizatsiya qilish, o'sha realizatsiya qilayotganda boshqa tashkilotlar bilan kelishish talab etilmasligi belgilab qo'yildi. Ya'ni bu o'sha kredit tashkilotini ham ertaga byurokratik to'siqlarga duch kelmasligini oldini oladigan mexanizm sifatida bu elektron onlayn auksion o'tkaziladi. Buni shaffofligini ta'minlash, mana shu farmon ijrosidagi qilinayotgan ishlarni kim nazorat qiladi buni shaffof amalga oshirilayotganligini? Shaffof amalga oshirilayotganligini nazorat asosan birinchi navbatda jamoatchilik nazoratida. Bu hamma uchun ochiq elektron auksion platforma bor va bundan tashqari auksionlarni o'tkazish davlat muassasasi bor alohida. Ya'ni u yerda aniq auksionga chiqarilayotgan yerlar, bu davlat aktivlarini boshqarish agentligi huzuridagi tashkilot, bevosita yer ham davlat aktivi hisoblanadi. Shuning uchun nazoratchi organlar mavjud, bu davlat aktivlarini boshqarish agentligi, bevosita qishloq xo'jaligi yerlari bo'lganicha qishloq xo'jaligi vazirligi va qonunchilik ijrosi ustidan nazorat bo'yicha bosh prokuraturani keltirib o'tishimiz mumkin. Mana elektron onlayn auksion o'tkaziladi deyapmizda. Uning uchun fuqarolar qanday ma'lumotlar taqdim qilish kerak yoki qayerga murojaat qilish kerak yoki bu bo'yicha ma'lum bir platformalar yaratilganmi? Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar shu paytgacha ochiq elektron tanlov edi va endi ochiq elektron auksion. Va buni alohida joylarga borib murojaat qilish talab etilmaydi. Shunday. Bunda faqat o'sha alohida elektron platforma var. Hozirgi kunda qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan, ya'ni noqishloq yerlar bo'yicha realizatsiya qilish amaliyoti mavjud. Ya'ni yakka tartibdagi uy-joy qurish uchun yoki tadbirkorlik shaharsozlik faoliyatini amalga oshirish uchun auksion savdolari orqali realizatsiya qilib kelmoq.
Xuddi o'sha platformani yoniga yana bitta platforma o'sha qo'shiladi yoki o'sha platformani o'zida hammaga ko'rinadigan. Mana hozir aytib o'tyapmiz, elektron onlayn auksion deb. Qishloq xo'jaligida unumdor yer bor. Unda bir necha yillardan beri o'sha siz aytayotgan yo'nalish bo'yicha bir fuqaro foydalanib kelyapti. Endi ikkinchi fuqaro bu yerda olib o'zini manfaati yoki tadbirkorlik subyektini yo'lga qo'ymoqchi va o'sha elektron onlayn auksionda qatnashish taklifini bildirdi. U foydalanib yurgan fuqaro bu narsaga nisbatan ana bo'lib qolmaydimi? Bunda holatlar ham bor-ku. Bo'lishi mumkin. Qachonki u foydalanib yurgan shaxs, fuqaro u yerni o'z boshimchalikdan foydalanayotgan bo'lsa va tegishli hujjatlarga ega bo'lmasa, amalda, ya'ni kadastr organlarining bazasida u yer davlat zaxirasidagi yer hech kim egalik qilmaydi degan ma'lumot bo'lsa, lekin u o'z boshimchalik bilan egallagan men yerim shu deb foydalanayotgan bo'lishi mumkin. Lekin unda hech qanday hujjat yo'q, hech qanday huquqni tasdiqlovchi asosga ega emasligi uchun o'z-o'zidan auksion savdolar orqali realizatsiya qilinishi mumkin. Lekin agar siz haqiqatda auksion savdolarida yoki undan oldingi ochiq elektron tanlovda yoki ochiq tanlovda yoki undan oldingi tegishli vakolatli organlar qarori asosida ega bo'lib, davlat ro'yxatidan o'tkazilgan tarzda foydalanayotgan bo'lsangiz, bu davlat yerni hisobidan yuritish bo'yicha kadastr organlarida bazasida ko'rinadi va u sizning yeringiz, ya'ni yer kodeksining 23-moddasida egalikdagi foydalanishdagi yerni realizatsiya qilish mumkin emas tomonlar bo'yicha realizatsiya qilinmaydi. Farmon bilan investitsiyalar, sanoat va savdo vazirligi hamda adliya vazirligi hukumat qaror loyihasini ishlab chiqilishi belgilangan. Bu loyiha o'z ichiga nimalarni qamrab oladi? Investitsiya savdo vazirligi va tegishli vazirlik idoralariga eng yaxshi takliflarni tanlab olish. Yuqorida keltirib o'tdik, ya'ni klasterlarga ham to'g'ridan-to'g'ri yer berish amaliyotini bekor qilish belgilandi. Endi bu o'z-o'zidan hammaga auksion bo'lgandan keyin bu tenglik tamoyillariga zid hisoblanadi. Shuning uchun uni eng yaxshi takliflarni tanlab olish amaliyotini yo'lga qo'yish belgilanadi. Hozirgi kunda 592 son Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan eng yaxshi takliflarni tanlab olish tartibi belgilangan va unda o'sha tartiblarga ham o'zgartirish kiritish yuzasidan farmon bilan o'sha sohaga belgilab berilyapti. Ya'ni chet el investorlari, mahalliy investor yoki to'g'ridan-to'g'ri ijaraga beriladi, eng yaxshi taklifni tanlab oladi. Misol uchun siz 20 million dollar investitsiya kiritaman degan loyihangiz bor. Shu yerda shunaqa shu yerda ishlading. Hozirgi kunda uni 10%ini siz maxsus hisob raqamiga qo'yasiz va uni o'sha majburiyatingizni bajarganingizdan keyin uni foydalanishingiz mumkin. Lekin hamma yerlar auksion bo'lib odamlar sotib olayotgandan keyin bu to'g'ridan-to'g'ri olayotganlar ham tegishli koeffitsientlarni tuman byudjetiga to'lab berish nazarda tutiladi. Ya'ni ushbu o'zgartirishlarni nazarda tutuvchi hukumat qarori loyihasini ishlab chiqish yuzasidan prezidentimizning farmonida aniq topshiriq berilgan. Shu paytgacha Vazirlar Mahkamasi qarori bilan agrosanoat klasterlariga yerlarni to'g'ridan-to'g'ri berish mumkin degan qoidalar mavjud edi. Bular auksion sifatida ketmaydi-da, u agrosanoat klasterlariga katta miqdordagi yerlar kerak bo'ladi. Klaster ya'ni bitta tizimli zanjir, ya'ni bitta mahsulotni yetishtirib, tayyor holda ishlab chiqarishgacha bo'lgan mexanizmni bog'lagan zanjirdir. Qamrab olish kerak. Unaqa bo'lgandan keyin bu ozgina yer bilan ham bo'lmaydi. Yo 1-2 gektar yo katta miqdordagi yer bo'lgandan keyin bu investitsiya loyihasi, yuqorida ta'kidlab o'tdim, eng yaxshi takliflarni tanlab olish bo'yicha investitsiya loyihasini amalga oshirish tartibida amalga oshiriladi. Ushbu o'zgartirish kiritish bo'yicha ham yuqorida hukumat qarori belgilangan. Ya'ni bunda eng yaxshi taklifni tanlab olish bo'yicha tartib bor, ya'ni u o'zini taklifini kiritadi, yana e'lon beriladi, yana kimda shunaqa taklif bor, shunaqa taklif bilan kimdir keladi, misol uchun kimdir meni o'sha yerda 20 million dollarlik investitsiya loyiham bor, yana kimdir keladi, yo meni 25 million dollarlik yoki undan kam yoki boshqa shuncha odam ishni qiladigan yoki shu ish bilan ta'minlaydigan loyihalarim bor degan mazmunda murojaat qiladi. Unda keyin eng yaxshi taklif tanlab olish bo'yicha viloyat komissiyasi bor. Viloyat komissiyasi tomonidan tanlab olinib, tegishli bo'yicha ajratiladi. Ya'ni Vazirlar Mahkamasi tomonidan to'g'ridan-to'g'ri ajratiladi. Endi o'sha mexanizmga ham tuman byudjetiga, o'sha tegishli byudjetga tegishli koeffitsientlarda belgilangan koeffitsientlarda yerni haqqini to'laydi. Ular ham o'z-o'zidan tekin bo'lmaydi. Yerni bozor aktiviga aylantiryapmizmi? Demak, tuman byudjetiga tegishli summa to'lanadi degan masalalar belgilanadi.
Rahmat. Qadrli aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun aziz tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonning mazmun-mohiyatiga oid savollarimizga batafsil Adliya vazirligi mas'ul xodimimiz Qadrli Sodiqovdan batafsil javoblar oldik. Biz esa shu nuqtada bugun ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.